Vladimir Putinning migrantlarga oid yangi qarorini e'lon qilganimizdan so'ng tahririyatimizga eng ko'p kelgan savollardan biri patent rostdan bekor bo'ldimi degan savol bo'ldi. Shu savolni sizga bersak, Zarnigor, patent rostdan bekor bo'ldimi? Haqiqatan ham menga ham bu savol juda ham ko'p berilyapti. 18-apreldagi Putinning qarori, patent va boshqa hujjatlar ham 15-iyungacha avtomat ravishda shu qaror hisobiga uzaytiriladi degan tartibni belgilab bergan. Bu degani biz Putinning qarorigacha patentlarimizni pulini oldindan, ya'ni 1-martda olingan patent uchun to'langan pulimiz 1-aprelgacha patent o'z kuchida bo'lishi uchun edi. Ya'ni patentni pulini 1 oy pulini oldindan to'lashimizdan maqsad patent shu oy davomida o'z kuchida amalda bo'lishi edi. Lekin Putinning qarori patentni 15-iyungacha avtomat ravishda boshqa hujjatlar bilan bir qatorda uzaytirishni belgilab beryapti. Bu degani, demak, biz 15-iyungacha patentni pulini to'lamasak ham, to'lasak ham, patentlar 15-iyungacha avtomat ravishda uzaytiriladi va o'z kuchida bo'ladi degani. Shu nuqtai nazardan biz barcha yuristlar shu qaror hisobiga patentlarni 15-iyungacha to'lamaslikni maslahat bermadik, chunki to'lasak ham to'lamasak ham patent o'z kuchida bo'ladi. Qarorni o'qiganlarning hammasi ham to'g'ri talqin qila olgani yo'q. Mana shu sababli turli savollar yuzaga keldi. Ularning e'tirozi qarorda aynan patent pulini to'lamaslik haqidagi band yo'q degan fikrlar yuzaga keldi. Siz izohlab bering, mana shu band qanday izohlanadi? Agar har bir qonunni, qarorni bir-biriga moslashtirib, iyerarxik va to'g'ri muvozanatini belgilab baholay olganda, unda yuristlikka o'qish shart bo'lmasdi. Shuning uchun bu narsani juda ham to'g'ri qabul qilamiz, ya'ni to'g'ri tushunamiz. Aksincha, shunchalik faol ravishda hammasini tak-tubiga yetish maqsadida, bilish maqsadida shunchalik qiziqishgani bizni xursand qildi. Boshqa tarafdan biz bundan juda ham xursandmiz. Aslida qaror qonunga to'ldiruvchi ravishda vaqtinchalik chora sifatida qabul qilingan, ya'ni imzolangan prezident tomonidan. Bu qarorni ustida, ya'ni qarordan ko'ra balandroq yoki bo'lsa muvozanatliroq, yukliroq bo'lgan qonun bor, federal qonun. Bu federal qonun bo'yicha va shu aytib o'tgandek 115-qonun Rossiya Federatsiyasidagi barcha chet davlat fuqarolarini qonuniy holatini belgilab beruvchi qonun. Shu qonunda patentni pulini to'lashning asosiy maqsadi, ya'ni patentni muddatini uzaytirish bir oyga deb belgilab berilgan. Shuning uchun patentni pulini to'lanardi. Ya'ni patent puli to'lanmasa bir oylik kuyadi derdi. Endi bo'lsa prezidentning qarori vaqtinchalik patentlarni 15-iyungacha avtomat ravishda uzaytirishni belgilab beryapti. Ya'ni hech qaysi hujjatni registratsiya bo'ladimi, patentni bo'ladimi uzaytirish uchun 15-iyungacha hech qanday harakatlar qilmaslikni, hech qayerga murojaat qilish kerak emasligini ko'rsatib beryapti. Aynan shu degani patentni pulini to'lash ham shart emas. Ya'ni har oyda pulini to'lab uzaytirgan bo'lsangiz, endi 15-iyungacha shu qaror hisobiga patent va boshqa hujjatlar uzaytiriladi degan yangi tartibni belgilab berdi. Shu uchun patentni pulini to'lash shart emas. 15-iyungacha to'lamasa bo'ladi. Endi 15-iyundan keyin nima qilamiz degan savol bermoqchi bo'lsa, unda 15-iyun kuni to'lashlarini yoki 15-iyundan keyin 16-iyun kuni pul to'lab, shu tariqa har oyda to'lab ketishlarini tavsiya qilyapman. Patent bilan birgalikda registratsiya, ya'ni migratsiya hisobini muddati ham uzaytirilyapti, shunda to'g'rimi? Ha, xuddi shunday, ya'ni vaqtinchalik qaydnoma, migratsion qaydnoma, ya'ni registratsiyalar ham vaqtinchalik registratsiyalar ham 15-iyungacha uzaytirilyapti. Qaysi maqsadda belgilab registratsiya qilgan bo'lishlarga qaramasdan, chunki bilamiz, patent olish uchun robota deb belgilab kelganlar registratsiyalarni patent hisobiga uzaytirishardi. Lekin частный визит deb belgilab kelganlar yoki bo'lsam, uchoba deb belgilab kelganlar, turizm, gosti deb belgilaganlar ular uzaytirisha olmasdi. Shuning uchun registratsiyalar qaysi maqsadda qilingan bo'lishiga qaramasdan, ya'ni bilamiz, patentni olish uchun robota deb belgilab kelganlar patent hisobidan har oyda registratsiyalarini uzaytirsa bo'lar edi. Endi bo'lsa 15-iyungacha barcha registratsiyalar RVP bilan ham, vid na jitelstvo bo'yicha ham, yoki bo'lmasam uchoba, частный визит deb belgilab registratsiya 3 oylik qilganlar ham 15-iyungacha hammasini hujjatlari uzaytirildi, registratsiyalari uzaytirildi degan tartib belgilab berildi. Shu bilan birgalikda patent ham. Deylik, bir necha oy oldindan patent to'lovini amalga oshirganlar o'zini patent pulini qaytarib ola oladimi?
Yo'q, qaytarib olisha olmaydi, lekin keyingi oylarga surish uchun harakat qilsa bo'ladi. Rossiyaning shunaqa soliq amaliyotida qo'shimcha yoki bo'lmasam ortiqcha to'lab qo'yganlar yoki soliq to'lov ta'tili bo'lishiga qaramasdan soliq to'lab qo'yganlar ariza bilan murojaat qilib, pullarni keyingi oylarga yoki keyingi soliq choraklariga, soliq muddatiga uzaytirsa bo'ladi degan amaliyotda shunaqa tartib bor. Lekin aynan patent masalasida hozirgi kunda bu narsa qay tarzda amalga oshirilishi, ya'ni mexanizmi nimalardan iborat bo'lishi haqida hozircha aniq ma'lumotim yo'q, lekin yaqin kunlarda bu borada ham izlanishlar emas, ya'ni idoralarga murojaatlarimiz oqibatida bu haqida ham aniq bir mexanizm ishlab chiqib, tushunib olganimizdan keyin odamlarga xabar beramiz albatta. BBC'ga Rossiyaning turli regionlaridan murojaat qilayotgan mushtariylarimiz migratsiya markazlarida patent to'lovlarini davom ettirishni talab qilishayotganini aytishyapti. Zarnigor, bu qaror butun Rossiya uchunmi yoki faqat Moskva viloyati va shahriga taalluqlimi deb so'rashyapti. Albatta, butun Rossiyaga tegishli, Rossiya hududida amalga kiradigan qaror bu, chunki qarorni imzolagan, qarorni chiqargan, qabul qilgan odam Rossiya Federatsiyasining prezidenti. Savollarga javobingiz uchun katta rahmat Zarnigor, yana murojaat qilamiz sizga hali. Barcha mehnat muhojirlari hozirgi hujjatlar masalasidagi yengillik tufayli soliq to'lovlarini patent uchun to'lamaslik mumkinliklari hisobiga o'zlarini sog'liklarini asrashni ham tavsiya qilaman, maslahat beraman, o'zlarini asrashsin.